İslom qissalari 1-qism Abu Zar G'ifforiy. Bu voqea mo'minlar amiri Umar ibn Xattobning zamonlarida sodir bo'lgan. Bir kishi tuyasini birovning ekinzoriga beruxsat olib kirdi. Tuya u yerdagi narsalardan yedi. O'zing madad ber yo Alloh. Ey odam, kimsan? Meni bog'imda nima qilyapsan? Tuyamni qorni rosa ochib ketgan edi. Yana ozgina yevosin, o'zi to'yay deb qoldi. Tuyangni meni ekinzorimda o'tlatishga kim ruxsat berdi? Birodar, axir tuya mana bu o't o'lanlardan yesa, sizga ham savobi tegadi-ku. Lekin yerni egasidan so'ramay kirib, tuyangni o'tlatganing uchun senga gunohi kabira yoziladi. Tuyangni ol da, bu yerdan qorangni o'chir. Hoy, nima qilyapsan? Tuyani urma, ahmoq. Ahmoq? Yerimga beruxsat kirib, o't olanlardan yegizib, yana meni haqorat qilyapsanmi? Eshityapsanmi? Tuyangni olda yo'qol bu yerdan. Sen menga qo'l ko'taryapsanmi? Ha. Qoch, tur. Hoy, ahmoq, bu qilmishingga javob berasan hali. O'zing javob berasan. Nima qilib qo'ydim? Nima qilib qo'ydim? Endi bu yerdan qochishim kerak. Zayd ekinzor egasini o'ldirib qo'ydi-yu, qo'rqqanidan qochib ketdi. Lekin mana bu kishi uni ko'rib qoldi. Bir tarafta yer egasi o'lib yotar, ikkinchi tarafta qotil qochib ketayotgan edi. O'lgan kishining tanishlari qotilni ushlab olishdi. Uni Madinai Munavvaraga, mahkamaga olib kelishdi. Mahkamaga ulug' sahobiy Abu Zar G'ifforiy ham kelib qoldi. Assalomu alaykum va rahmatullohu va barakotuh. Va alaykum assalom. Keling, Abu Zar. Nima bo'lyapti bu yerda? Bir sahroyi odam shahrimizdagi bir bog'ning egasini o'ldirib qo'yibdi. Subhanalloh. Arzimagan narsaga odam o'lib ketsa-ya, Allohim shaytonning yomonligidan o'zing panoh ber. Sen rostdan ham bularning birodarini o'ldirdingmi? Ha, janob qozi. Lekin atayin o'ldirganim yo'q. O'zimni himoya qilmoqchi edim. Hukmni bilasan, jonga jon. Seni ham qatl qilish kerak. Yoki o'lgan odamning birodarlari seni kechirishadi, yoki rozi bo'lishsa, xun puli to'laysan. Yo'q. Birodarimizni qotilini aslo kechirmaymiz. Xun puliga ham rozi bo'lmaymiz. Qonga qon. Qozi hazratlari, meni ayolim kasal, norasida gudaklarim bor. Allohni o'rtiga qo'yib so'rayman, menga muhlat bering. Borib ular bilan xayrlashib kelay. Keyin Allohning hukmini joriy qilaverasiz. La havla va la quvvata illa billah. Yana tijoratdagi sherigimda ham pullarim bor. O'sha pullarni olib ayolimga beraman. Meni o'ldirsangiz, mendan keyin bolalarimni o'sha pul bilan boqadi. Qochib ketsang-chi? Yo'q, Alloh haqqi, aytilgan vaqtda qaytib kelaman. Qozi hazratlari unga ishonmang, qochib ketadi. Qo'yib yuborsak, keyin ushlay olmaymiz. Ketishingga ruxsat bera olmayman. Ruxsat berishim uchun senga musulmonlardan biri kafil bo'lish kerak. Ha? Hoy odamlar, mana bu kishiga kafil bo'ladigan odam bormi? Hech kim kafillikka olmasa, seni o'ldirishga hukm qilaman. Ha, afsuski, buni kafillikka olishga hech kimning jur'ati yetmayapti. Qanday qilib kafillikka olamiz? Axir uni tanimaymiz-ku. O'z yurtiga ketib, qaytib kelmasa-chi? Vaqtida yetib kelmasa, keyin uni o'rniga kafil o'ldiriladimi? Ha, kafil degani shunday bo'ladi. Demak, vakil yo'q. Nachora, seni qatl qilishga majburmiz. Yo'q, janob qozi. Nima? Janob qozi, bu odamga men kafil bo'laman. Qanday qilib, Abu Zar? Axir uni tanimaysiz-ku. U meni birodarim. Musulmon odam yolg'on gapirmaydi. Ko'rib turibman, u o'sha odamni qasddan o'ldirmagan. O'zini himoya qilaman deb ehtiyotsizlik qilgan. O'lgan odam bilan buning o'rtasida hech qanday adovat bo'lmagan. Ha,
Buni marhumning birodarlari ham tasdiqlashdi. Shuning uchun men bu kishiga kafil bo'laman. Ahli oilasini oldiga borib, ular bilan vidolashib, omonatlarini egasiga topshirib kelsin. Mening vazifam ogohlantirib qo'yish, Abu Zar. Mabodo bu odam belgilangan muddatda, ya'ni ertadan keyin asr namozining azoniga yetib kelmasa, uning o'rniga siz qatl qilinasiz. Dahshat. Musibat-ku. Xudoyim o'zing asra. Roziman, men uni kafillikka olaman, janob qozi. Alloh taoloning o'zi madadkor bo'lsin. Alhamdulillah. O'lim bilan o'ynashayapti. Bu odam nima qilmoqchi o'zi? Demak, bu odamga 2 kun muhlat beramiz. Ertadan keyin asr namoziga azon aytilgach, qassos hukmi ijro etiladi. Bordi-yu qaytib kelmasa, qassosni uning kafili Abu Zar G'iforiydan olamiz. Abu Zar, sizga katta rahmat. Bu yaxshiligingizni aslo unutmayman. Menga emas, Allohga hamd ayting, birodar. Faqat ketishingizdan oldin sizdan birgina iltimosim bor. Xohlagan narsangizni so'rang, tayyorman. Iltimosim aytilgan muddatda qaytib keling, aks holda. Xotirjam bo'ling, albatta qaytib kelaman. Bo'pti, mana shu o'rtamizdagi ahd bo'lsin. Alloh guvoh, unutmang. Ha. Allohning o'zi guvoh. Zayd uyiga borib, ayoliga bo'lgan voqeani so'zlab berdi. Xayolidan Madinada uni kutayotgan o'lim jazosi ketmas edi. Menga qarang dadasi, Xudo bir asrabda qutulib kepsiz. Bu gunoh kechasi qochib ketaylik. Nima deyapsan onasi? Men bormasam o'rnimga Abu Zar G'iforiyni o'ldirishadi-ku. Uni o'ldirishmaydi, chunki u ulug' sahoba. Qolaversa uni hech qanday aybi yo'qligini hamma biladi. Lekin u menga kafil bo'ldi, onasi. Qoida shunday. Aybdor qochib ketsa, kafil o'ldiriladi. Dadasi, baxtingiz bor ekan. Sizga Abu Zardek ulug' inson kafil bo'libdi. Abu Zarga hech kim yomonlik qila olmaydi. Mo'minlar amirining o'zi u kishini himoyasiga oladi. Mana ko'rasiz. Lekin men o'limdan qutulib qolishni boshqa yo'li yo'q. Bolalaringiz yetim bo'lmasin axir. Men sho'rlik kasal bo'lsam, sizni o'ldirishsa, bunga chidolmay, men ham o'lib qolaman. Bolalarimiz yetim bo'lib, boshpanasiz qoladi. Alloh asrasin onasi. Unday dema. Lekin men Abu Zar G'iforiyga va'da berganman. Dadasi, uni baribir o'ldirishmaydi. Menga ishoning. Bo'la qoling, izlab kelishmasidan qochib keta qolaylik. Tezroq bo'la qoling. Aytilgan muddat keldi. Hammaning ko'zi Zayd ketgan tomonda edi. O'lgan odamning birodarlari, hukm ijrosiga guvoh bo'ladigan bir qancha musulmonlar ham shu yerda edi. Nihoyat aytilgan vaqtda Abu Zar G'iforiy ham yetib keldi. Biroq Zayd yo'q edi. Qozi janoblari, asr vaqti bo'lib qoldi, lekin qotil hali ham kelgani yo'q. Jinoyatchini qo'yib yubormasligingiz kerak edi, janob qozi. La havla va la quvvata illa billah. Shuncha odamni aldab ketdi-ya? Men sizni ogohlantirgandim, Abu Zar. O'zingiz tanimagan odamga kafil bo'lmang dedim. Lekin u qaytib kelaman deb menga va'da berdi. Bergan va'dasiga Allohni guvoh qildi. Abu Zar, odam o'ldirgan odamni bergan va'dasiga ishonib o'tiribsizmi? Hali ham keladi deb o'ylayapsizmi? Alloh haqqi, u jinoyatchiga o'xshamadi. Men unga kafil bo'lganimdan afsuslanmayman. Haliyami? Hozir asrga azon aytiladi. U esa hali ham yo'q. Balki yo'lda biror korxol bo'lgandir. Shuning uchun kechikayotgandir. Yaxshi gumon qilaylik. Abu Zar, ham odam o'ldirib, ham shuncha odamni aldab ketgan odamga uzr qidiryapsizmi? To'g'risi, unga kafil bo'lishga biroz shoshildingiz, Abu Zar. Endi shuni deb bekorga o'lib ketishingiz mumkin. Alloh haqqi, men bu ishni Alloh uchun qildim. Aslo afsuslanmayman. Hatto u kelmasa ham, uning o'rniga meni o'ldirsangiz ham, Allohning huzuriga afsus nadomatsiz boraman. Agar ixtiyor menda bo'lganida sizni kechirgan bo'lardim, lekin men Allohning hukmini bajaraman. Kafilni qatlga tayyorlang.
Albatta barchamiz Allohnikimiz va unga qaytamiz. Hay, to'xtanglar! Shoshmanglar! Qozi janoblari, to'xtang! Iye, aldamapti. O'limga shoshib kelyaptimi bu odam? Mana men keldim, janob qozi. Ayting, Abu Zarni qo'yib yuborishsin. Qasosni mendan olishsin. Menga qara. Qanaqa odamsan? Biz seni qochib ketdi deb o'tiribmiz. Nahotki sen o'lish uchun qaytib kelding. Axir Abu Zarga va'da berganman-ku. Va'damga Allohni guvoh qilganman-ku. Shuning uchun keldim. Agar qochib ketsam, odamlarda ahdga vafo qilish yo'qolib ketibdi degan gap bo'lardi. Men shundan qo'rqdim. Sizchi, Abu Zar? Nega uni kafillikka oldingiz? Agar unga hech kim kafil bo'lmasa, musulmonlar orasida yaxshilik qilish yo'qolib ketibdi degan gap bo'lishidan qo'rqdim. Qozi janoblari, biz bu odamni kechirdik. Nima? Axir boyagina undan qasos olamiz deb oyoq tirab turgandilaring-ku. Nega endi kechirib yuboryapsizlar? U Alloh uchun o'z jonidan kechdi. Haqiqiy musulmon ekan. Biz ham Alloh uchun birodarimizni xunidan kechdik. Allohu akbar, Allohu akbar. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimonlar Olimxon Qodirov, Iskandar Ashurov, badiiy muharrir Ozod Munavvar, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, video montaj ustasi Bekjon Mahmudov, ma'mur Ahror Yahyoyev, ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Boyir Xolmirzayev, Behzod Muhammad Karimov, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Xulkar Bo'riyeva, Gulruh Pirnazarova hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. Birinchi qism tugadi.